نهض من الإيمان يزدان بالإحسان. الله جمله لما أتى رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد bundan oldingi suhbatimizdagi va'daga ko'ra inshaalloh sadaqotlarimizni, xayr saxovatlarimizni, infoqlarimizni fazilati va foydalari haqida aytilgan hadislar, oyatlar va bo'lgan voqealar haqida inshaalloh bir qanchalarini bir necha suhbatlarga bo'lib yetkazamiz. Maqsad nima? Maqsad albatta innamal a'malu binniyat. Amallar niyatga ko'ra qilayotgan saxovat va sadaqot, zakotlarimizda niyat bo'lish kerak. Ana shu niyatni agar to'g'rilasak, albatta maqsadimizga erishamiz. Aytilgan shariatda qilingan va'dalarga albatta Alloh taolo sizni bizni munosib ko'radi. Inshaalloh shu ma'noda hadislarni o'rganishni boshlaymiz. Avvalambor sadaqot, infoq, ihson qilishlik Alloh taoloning g'azabini ketkizadi. G'azab nima? Alloh taolo agar bandasiga g'azab qilsa, uni ishi o'xshamaydi. Alloh taolo agar bandasiga g'azab qilsa, uning boshiga balolar keladi. Agar Alloh taolo bandasiga g'azab qiladigan bo'lsa, dunyoda u tamom bo'lib yerga kiradigan darajada dunyoda azob bilan o'tib va azob bilan o'laydigan holatga tushishi bu Allohning g'azabi deyiladi. Xor bo'lishi, insonlarning oldida majnun bo'lishi, insonlar uni ko'rganda ustidan kuladigan holatga tushishi bu Allohning g'azabi. Demak, qilayotgan xayr saxovatimiz, sadaqamiz avvalambor Alloh taoloning g'azabini ketkizar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilar: maxfiy sadaqa Alloh tabaraka va taoloning g'azabini o'chiradi. Maxfiy qanaq qilib? Ya'ni oshkor qilmasdan, bildirmasdan. Bugun alhamdulillah bizning xalqimiz aynan mana shu maxfiy sadaqaga o'rganishgan. To'g'ri, bugun rasmlarga olinib, televizorlarda ko'rsatilishi, internet orqali tarqatilishi odamlarni saxovatga chaqirish, ya'ni sizlar ham shu ishni qilinglar, sizlar ham qilsanglar bo'ladi, sizlarni ham qo'linglardan keladi degan bir targ'ib ma'nosida. Lekin biror bir joyda aynan bir shaxsni rasmi yoki o'zi ko'rsatilib, shu odam qilyapti degan gapni ko'pincha ko'rmaysiz. Umuman xalqimiz saxovat peshalar tomonidan go'sht tarqatildi, ehson qilindi, sadaqotlar berildi degan gapni eshitasiz xolos. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarda o'ng qo'l bergan chap qo'l bermasligi to'g'risi bilmasligi to'g'risi aytganlar. Ya'ni qanaqa qilib o'ng qo'lingiz beradi-yu chap qo'l bilmasa, ikkita qo'l bir jasadniki. Bu degani shu darajada ehson maxfiy qilinadigan bo'lsa, unga beriladigan mukofot ham daraja ham baland bo'lishligiga ishoradir. Shu uchun avvalo sadaqa qilayotgan inson, infoq ehson qilayotgan inson bilsinki, Alloh taoloning shu qilgan ishi bilan u g'azabini ketkizgan bo'ladi. Ikkinchidan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilarki, as-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nara. Sadaqa xuddi suv olovni o'chirgani kabi gunohlarni o'chiradi dedilar. Bunda o'zimizga nazar soraylik, yoshimizga qaraylik, nechiga kirdik? Qaysi birimiz 30, qaysi birimiz 40, qaysi birimiz 50, qaysi birimiz undan da ziyod. Orqaga, ya'ni yashagan hayotimizga nazar soladigan bo'lsak, qanchadan qancha bilib bilmasdan qilgan xatolarimiz bor. Ba'zisini o'zimiz bilan Alloh biladi, ba'zisini esa ko'pchilik guvohlarimiz bor. Lekin musulmon mu'minning umidi shu gunohlardan foriq bo'lib Allohning oldiga yorug' yuz bilan borish. Buning bitta amr, bitta vasila, bitta holatlaridan, ya'ni o'sha gunohlarni kechirishlikka sabab bo'ladigan amallardan bittasi aynan mana shu infoq, ihson, sadaqotni evaziga bo'lishi to'g'risida hadisda ishora bo'lyapti. Demak, tasavvur qilish uchun aytdilarki, olov yonsa suv bilan o'chirish mumkin, suvni quysangiz o'chadi. Demak, sadaqa qilingan yaxshilik, saxovatlik, xayr-saxovatlik demak, siz u bizning gunohimizni kechirishligiga bois bo'lar ekan. Demak, bunga imkoniyatimiz bor azizlar. Uchinchidan, har bir mo'min musulmon oxiratda qo'rqadigan narsalardan bittasi do'zax azobiga tush. Alloh asrasin. Alloh hech kimga bu holatga tushurmasin. Ana shu eng katta qo'rqinch. Mana shu qo'rqinchga, mana shu qo'rqinchni yo'qotish va oxiratda shu do'zaxga tushib qolmaslik uchun ham bir necha omillar, sabablar, amallar bor. Shundan bittasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, do'zoxdan agarchi yarimta xurmo berib bo'lsa ham o'zingizni ehtiyot qiling dedilar. Aslida yarimta xurmo bugungi kunda hech bir
bir faxrlanib aytadigan darajadagi sahovat saxiylik emas. Ya'ni yarimta xurmo degani aslida juda ham kam narsani berish degani. Aynan yarimta xurmoni kesib tarqatish emas. Yarimta xurmo deganda bugun insonlar xayr sahovat deganda millionlarni tushunish mumkin. Yo'q. Bitta nonni bir insonga faqirga olib bersangiz ham qurbingiz yetadi. Demak, bu ham xayr sahovat, infoq, sadaqa hisoblanadi. 10 ming so'mga bir narsani olib bersangiz ham siz o'ylashingiz mumkin, 10 ming so'm ham ehson bo'lish mumkin, sadaqa bo'lish mumkin. Yo'q, birodar, siz uchun 10 ming so'm pul bo'lmasligi mumkin, lekin ba'zi bir xonadonlarga, ba'zi bir insonlarga 10 ming so'm pul, 10 ming so'mga ham ular shu ehtiyojmand. Ana shu ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizu biz ummati Muhammadiyga, o'zlarini ummatlariga xayrxohlik qilib, bizga rahm qilib aytyaptilarki, ey ummatlarim, do'zoxga tushib qolmaslikka harakat qilinglar, u harakatingizlarda sadaqotingizlar hattoki yarimta xurmo bo'lsa ham. Bugun biz 1000 so'm Alloh yo'lida, 10 ming so'm Alloh yo'lida xayr sahovatni qalban qilaylik, qiyomatda o'sha 1000 so'm, 10 ming so'm, millionlar, milliardlab qilingan ehsonni ajrni albatta berishiga umid qilamiz. Mana shu ma'noda bu hadis sizu bizni kam bo'lsa-da sadaqa qilishga, ehson qilishlikka, yaxshilik qilishlikka targ'ib qiladi. Azizlar, inson sovuqqa ham chidamaydi, issiqqa ham chidamaydi. Sovuq vaqti kelsa, tezroq issiqroq joyga kirgisi keladi. Mashinasiga o'tirsa ham darrov o'sha isitadiganni yoqadi. Uyga kirsa ham o'ranib, issiq choy, issiq taom yeyishga harakat qiladi. Endi havo isib ketsa-chi, yoz mahal kelsa 40-50 gradus isib ketsa-chi, ko'chaga chiqsa soya joyi izlaydi. Mashinasiga o'tirsa imkoni bo'lsa darrov muzlatgichni yoqadi. Uyga kirsa konditsionerni yoqadi. Umuman issiqda esa salqinlanishni yoqtiradi. Demak, inson ana shunaqa bir ojiz banda, ojiz mavjudot. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarda aytayaptilarki, har bir kishi insonlar o'rtasida hukm chiqguncha qilgan sadaqasining soyasida turadi dedilar. Qiyomatga iymon keltirganmiz, hisob-kitobga iymon keltirganmiz. Hisob-kitobda insonlar navbatda turgan vaqtlarida, navbatlarini kutib, hayajonda, do'zoxga tusharmikanman, jannatga tusharmikanman, kitobim, nomay amolim o'ng tomondan berilarmikan, chap tomondan berilarmikan, endi nima deyman, Alloh menga nazar solarmikan deb hammamiz o'zimiz bilan o'zimiz bo'lib turishligimiz bor. Alloh o'sha kunda ishimizni o'zi o'nglasin, nomay amolimiz o'ng tomonda bo'lsin. Ana shunday vaqtda hech bir joyda soya bo'lmas ekan. Lekin shunday insonlar borki, soya bor ekan ular uchun. Ular kimlar? Dunyoda xayr ehson qilgan, sadaqot qilgan, infoq qilgan insonlar borki, infoqini Alloh taolo qiyomatda boshiga soya qilib qo'yar ekan. Bugun biz qattiq issiq joylarga ko'chaga chiqqanimizda soya joyda tursak, rohatlanib bemalol turamiz. 10 minut, 15 minut, 20 minut qancha tursak turaveramiz, chunki boshimizda soyamiz bor. Lekin qattiq qaqshab turgan issiqda hech kim tura olmaydi. Dunyo beraman desa ham turmaydi, chunki insonga zarar keltiradi. Qiyomatda ham insonlar o'zi bilan o'zi bo'lib, qaynab, terlab, hijolatda turgan bir vaqtda Alloh taolo ma'lum bandalarini, ular kimlar? Ular insonlarga infoq, ehson qo'lini cho'zib, sadaqot qilgan insonlarning boshiga Alloh taolo qilgan amallarini evaziga soya berar ekan. U soya kichik katta bo'lishi biz o'zimiz qo'limizda, ya'ni sahovatimizni bugun darajasiga bog'liq bo'lar ekan. Allohdan so'raylik, qiyomatda ana shu soyadan hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Shu bilan bir qatorda oxirgi aytadigan bugungi suhbatimizdagi oxirgi hadis shundan iboratki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar: "Kasalliklaringizni sadaqa berish bilan davolanglar." Mashaalloh. Hammamizda o'zimizga yarasha dardimiz bor. Qaysidirimiz ota-onamiz, farzandlarimiz, ahlimiz, aka-ukalarimiz, qarindosh-urug'larimiz, bemorlarimiz bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davolanishlikning bitta uslubini aytibdilar. Kasal bo'lsanglar, sadaqa berib davolaninglar, ya'ni shifo bo'ladi. Sadaqa bersa odam shifo topib ketadi degan. Ibn Shaqiq rahimahulloh ustozlari Abdulloh ibn Muborak rahimahullohni oldilariga bir inson kelgan voqeasini aytib beradilar. Abdulloh ibn Muborak Imom al-Buxoriyni ustozlari. Muhaddis, faqih, buyuk shaxs. Shu insonning oldiga bir inson shikoyat qilib kelibdi. 7 yildan beri oyog'imni tizzasiga bir yara chiqqan. Bormagan tabib qolmadi, qilmagan muolajam qolmadi, lekin hech bir shifo topmayman.
Şunda Abdullah ibn Mübarek getirdiler ki, senge bir işini ayet hemen. Allah Teala şu işini evazge inşallah şifa verse dediler. Ne makaleydi o dediler? Sen şunda bir cahini tapken, o cahide suge talep kuşlu olsun. Yani su yok, tankıs cahide var. O şey cahiden bir kuduk kavlede adamlarga su çıkazıp ver. Haligi insan Abdullah ibn Mübarek'in ayetkarlarını kılıp, şuna bir cahini tapıp, kuduk açıp su çıkazıp verdiler. Endi shogirdlari aytadilar ki, Ibn Shaqiq aytadilar ki, shundan keyin haligi insonning oyog'idagi yarasi yaxshi bo'lib ketdi, shifo topib ketdi. Nima uchun? Abdullah ibn Muborak o'zlaridan o'zlari yetmadilar. Aynan mana shu hadisga ishora qilib, kasallaringizni sadaqa berib, infoq ehson berib, nima qilinglar? Davolanglar degan hadisdan kelib chiqib, ixlos bilan aytdilar va haligi bemor ixlos bilan shu ishni qilib, o'zining tanasidagi darddan faro bo'ldi. Ana shu ma'noda azizlar, bu ham imkoniyat. Qarangki, Alloh taolo bandasiga nimani buyurgan bo'lsa, qo'lidan keladigan ish. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Demak, Alloh taolo inson ko'tara oladigan, qo'lidan keladigan ishni buyuryapti. Bugun bizga infoq qil, oshkor, maxfiy infoq qil, ehson qil, sadaqat qil deyaptimi? Imkonimiz bor, alhamdulillah, aksarimizda. Shunday ekan, infoq ehson qilib tanamizdagi dardni ketishiga, qiyomatdagi boshimizdagi bo'ladigan soyani kattalashishiga va shu bilan gunohlarimizni kechirilishiga, Allohning g'azabi ketishiga va do'zoxdan ozod bo'lishimizga Alloh taolo qilayotgan xayr-sahovatlarimizni, sadaqat va zakotlarimizni sabab qilgan bo'lsin. Keyingi suhbatda ko'rishguncha, vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.